Keldingizmi? Qizim, tuzukmisan? Hech qayerga og'rimayaptimi? Ozgincha bosim og'riyapti. Nimaga ko'chaga chiqib ketding? Dunyoni oyisi aytdi. Oying keladi deb, Samarqandga olib ketadi deb, ko'chaga chiqgan dedi. Keyin mashina urib ketdi. Seni mashina urib ketdimi? Hmm, Qanaqa mashina? Lasetti. Gentra. Qanaqa rang edi? Oq. Hadicha, yaxshimisan, qizim? Yaxshimi, oyi? O'lib qolmadim-ku. Unaqa dema, bolam. Senga bir nima bo'lsa, men yasholmayman. Oyi, meni mashina bosib ketdi. Nimaga ko'chaga chiqasan? Dunyoni oyisi aytdi, ko'chaga chiqgin dedi. Oying Samarqandga olib ketadi dedi. Opa, bu xotin nimaga unaqa? Oldin dori qolmadi dedi. 3 kun oldin bor edi dori. Yodgorga beruvdim dorini. Hamma dorilarni tashlab yubordim. Muddati o'tgan ekan dedilar. Meni dorixonaga chiqazib yubordilar. Kecha Shabnamni o'zigini o'g'risiga chiqardilar. Bugun bolani ko'chaga chiqazib yuborganlar.